Barchangiz yalangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men Otkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolimiz Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt narxlarining ikkinchi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 1 may 2022 yil. Bizni musofir yurtlardan yurib ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlari zamon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib va rizolasin deb qolamiz. Cobaltlar qatoridan Cobaltlarning narxlarini ikkinchi qismiga marhamat. 1 may 2022 yildagi qani videorolikni boshladik. Bittadan like tugmasini bosgan holatda. Mana aziz obunachilar, sizlarga GSV rangdagi Cobaltdan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan konditsioneri bor. ABS'lari bor, avtomashinamiz 4-inchi pokoleniya propan bilan jihozlangan. Motor holatlari ham ajoyib holatda. Yili 2015 aka. Yili 2015-yil. Diskasi Euro, balonlari ajoyib holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Arqa bagajdan bosib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Eshiklarimiz knopkada. Chol kiygizilgan, men olim tashalmagan, yurgan yo'li 139 000 km yurgan yo'li. 139 000 km yurgan yo'li mana shu GSV rangdagi Cobalt avtomashinamiz. Xo'sh, mana propan nomasi, baloni, zapaskasi, damkrati, zapaska bor, balon ključlari ham bo'lish kerak. Uni kraskasidan gapiray aka. Mana shu bo'lgan. Past karnizi bo'lgan, ha? Aha, keyin bitta oldin pasajdir, oldin kirib. Yili 2015 yurgani 139 000 tami? Pulini nech pul so'rayapsiz? 8200 so'ralyapti. Savdosi bor, kelishtirib beramiz. Ha, telefon nomeringizni ayting aka. 91 206 406 20 20. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Avtokredit bo'ladi, ha, bu 15. Aha, kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Cobalt. Mana aziz obunachilar, sizlarga mokra asfalt svetidagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. 4-inchi pozitsiya avtomat korobka Cobalt avtomashinamiz. Avtomashina egalaridan 3-inchi pokoleniya metan konditsioner motori ishlab turibdi. ABS'lari bor avtomashinamizda. Sakadiska 4 baloni yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Eshiklar knopkada chihol kiygizilgan, korobkasi avtomat, Gentra magnitofonlar qo'yilgan. Yurgan necha kilometr aka buni? 118. Bagajni ochingda. Mejigar 906 ham bor deyaptilar akamiz. Damkrat, balon ključ, zapaskasi tushmagan ekan. Mana shu Cobalt. Aka, bunga kraska qanday? Kraskasi yo'q, ana beradi. Kraska pechnochasi bu qanday? Aha. Miyatcha. Keyin bitta ana beriga, ana yo'lga bitta xastachasi bu. Boshqa kraskasiga, motorga javob. Ha. Yurgan 1 km dedingiz? 118 000 ta. Yili 2016, ha. Pulini necha pul so'rayapmiz? 9.5. 9.5 kami bu. Kelishtirib beramiz. Ha. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 002 35 53. A, 55 35. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Cobalt avtomashina egalaridan. 21-yil ishlab chiqarilgan Cobalt mexanikasidan olmoqchi bo'lganlar uchun konditsioner bor, ABS yoqilg'isi benzinda. 365 km yurgan dedingizmi? Diskasi Euro, balonlar ham o'ziniki, hech qanaqa o'zgarishlar qilinmagan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopka. Mana ichki salonlar avtomashinamizda. Yurgan 365 km aka. Bagajni ochmay qo'ya qolamiz. 365 km yurgan bo'lsa, ish nima? Bagaj zapaska ham tushmagan daje. Mana shu. Xo'sh, 21 365 km yurgan, kraskasi toza baribir. Puli necha pul so'rayapmiz? 11.5 kami bu. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 242 11 13. 91lik 242 11 13. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Tog'a, salomat bo'lasiz.
200 nechta sizlarga? 200. 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Ulardanroq kobaltdan ko'rsatib o'tamiz. Konditsioneri bor, 3-chi pokemli metan, ABS. Avtomashinamiz motor holatlari ham ajoyib holatda. Yoqilg'isi metan. Diskasi Euro, balonlari o'rtacha holatda ekan. Bagajini ochasizmi katta? Eshiklarimiz kinopka, shohol kiygizilgan. Yurgan 50 000 ta avtomashinamizni mana ichki salonlari linolumlar tashalgan. Mana shu oq rangdagi kobalt avtomashinamiz metan gazlari zapaskalar tushmagan, damkrat, balon kuch. Hammasi. Ha, 1957. 1957. 1057. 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
2022 yılı ishlab chiqarilgan Cobalt'dan ko'rishga davom etamiz. Kondisioner ABS yoqilg'i benzinda motor holatlari ham ajoyib. Qancha bo'lgan salondan chiqqaniga? 11 aprelga salondan chiqqan diskasi Euro balonlari o'ziniki. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar knopkada. Mana chiqib kigizilmagan korobkamiz avtomat. Audio sistemasi yo'q. Mana shu mana. Cobalt. Eş. Orqa yukxonasini ham ko'rib o'tasiz sizlar buni. Zapaskalar tushmagan. Davkrat, balon qurishlar. Hammasi joy-joyida. Pulu 22. Pulu 22 yurgani. Nech kilometr? 200 kilometr. Pulu nech pul so'rayapmiz? 12000. 12000 kami bu. Kelishamiz. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 301. 301. 9955. 9955. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Oq rangdagi Cobalt. Sizlarga oq rangdagi avtomat korobka Cobalt'dan ko'rsatishga davom etamiz. 2019 yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pokoleniyadan metan gaz bor konditsioner. ABS-lari 19 ekan. Qancha so'rayapsizlar? Devkor akkumulyatorlarida. Sakadiska mer sakadiskaga balon holatlari ham o'rtacha holat. Eshiklarimiz knopka chuqur kigizilgan. Ha, kigizilmagan korobkasi avtomat yurgani 57 ming km. Bitta arqa bagaj ochib yuboringlar. Mana shu mana Cobalt avtomashinamiz. Metan gazlari bor. Nomerlari ham auksion ekan. Zapasga tushgan. Balon qulishlari bu 181 nomerda ekan. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Avtomat korobka 2019 yilda ishlab chiqarilgan, sakkiz diskalari bor. Yil 19mi, 20mi? 19-22 dekabr kirib kelgan. Mashina 20. Ha. 19-ga 20 ekanda. Xo'sh, yurgani 57 000 ta, kraskasi qanday? Bitta krelo bilan kapotni ochiladi. Krelo kapotida uchida kraskasi bor. Pulni nech pul? Pulni nech pul so'rayapsizlar? 1800. 1800 so'ralibdi. Savdosi bo'lib kelishtirib beriladi. Ha. Telefon nomeri ayting. 91lik. 922. 922. 44. 44 49. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Ish tayyor, olinadi, minnadi. Xarajati yo'q. Mana zo'g'nashlar sizlarga JK 2 rangdagi Cobalt'dan ko'rsatishga davom etamiz. 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Cobalt avtomashinamiz konditsionerlari bor, 3-chi pokoleniya metan gazi, ABS, motor holatlari ham mana ajoyib holatda. Diskasi Euro diska, balon holatlari ham o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopkada, chuqur kigizilgan, men o'lim tashalgan, yurgani 56 000 km yurgan yo'li.
Bagajda bo'lsasin. Mana shu mana. JK2 avtomashina egalaridan. Ko'p mashinalar, Kobalt'dan ko'pisi egalaridan bo'ldi. Metan gazi bor. Paskilla tushgandan ko'ra bo'lmoqchi hammasi. Bayliklar. Kraska qanday bunga? Kraska toza. Kraska toza. 2020. Yurgani necha kilometrdi? 56 000 deyman. Mana shu yerda petnosi bor ekanda. Chizilgani. Chizilgani. Kimdir uni spisani chizganmi deyman? Bunaqada stenkada. Ish, 2020. Pul necha pul so'raymiz? 11 000. 11 000 kami bu. Kelishtirib beramiz-a. Telefon nomeringizni ayting. 99 lik 759 11 759 11. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Kobalt avtomashinamiz JK Ukrainadagi avtomashina egalaridan.